Kim bularga rahmi keladi mana shu odamlarga? Bu bormi? Haqiqat bormi bu Asaka tumanida? Xohlagan joyinga bor dedi. Toshligi uchun bizga murojaat qilyapti. Bizni hech qanaqa manfaatdor joyimiz yo'q bularga. Bulardan bir so'm pul evaziga xizmat qilganimiz yo'q. Rahmimiz kelgandan keldik. Sendan kelganini qil dedi. Bir so'm bermayman dedi. Son qadri ulug'lanadi deyapti. Mana soat 10 bo'ldi. Lekin hali ham mana Asaka tumanidan birorta rahbarlar yo'q. Inson qadri ulug'lanadigan yil deya turgan bir paytda mana shu ahvol mana. 10 gacha bolalarini tashab, namozlarini qazo qilib masjidda o'tirishibdi. Issiqxonada mana ko'rsating mana. Qorong'i issiqxonada o'tirdik masjidda 10 gacha kutib. Son qadrini yerga toptagan mana shu issiqxonaning egasi, birorta rahbarlarimiz birortasi kelgan yo'q. Mana shu issiqxonani yurgizadigan va arendator deyapti. Arendator ishlatib-ishlatib bir necha odamlarni pulini bermas ekan. Endi misol uchun ayolning nimamiz bilan qayerga boramiz? Kimga murojaat qilamiz? Kuniga 80 ming. 80 mingdan ishladik. O'zimizni sotib, misol uchun to'g'ri gapiraveraman. Bu hayotiy nima? Hali oson pul topmaymiz misol. Bu paytda Andijon viloyati Asaka tumani Asaka City'ning yon bag'ridagi teplitsasida turibmiz. Aynan bu masala bo'yicha bizga bir necha ayollar tomonidan murojaat qilingan. Murojaatining qisqacha mazmuni shundan iboratki, biz madikor ayollar bo'lib turib, bu yerda bir necha kunlar mobaynida ishlaganmiz, lekin bizni mehnat qilgan pulimizni umuman bermay qo'yib turib, haqoratlar ostida bizni haydab yubordi degan vajlarga biz bu yerga keldik. Aynan bir bechoralarni, aynan madikorlarni ishlatib-ishlatib pulini bermaslik bu qay darajada to'g'ri? Hurmatli do'stlar, shuncha katta, shunday katta teplitsada teplitsasi bor inson shu madikorlarni puliga qarab qoldimi? Buni qanday tushunish kerak? Mutasaddi tashkilotlardan, mutasaddi organlardan bu masala bo'yicha o'zlarini huquqiy baholarini berib qo'yishlarini so'rab qolamiz. Aynan madikorlarni pulini yeyish qay darajada to'g'ri? Bu Abdurahmonov Oyijamol dasturxonchi mahallasida yashaymiz. Biz yo'llarma ishchi bo'lib dehqonchilik qildik. Biz uydan olib ketishdi, chiroyli qilib ishladik. 10-15 kun ishladik. Birinchi 5 kunlikni chiroyli qilib berdi. 10 kunlikni xudo xohlasa mana shu paytgacha cho'zib keldi. Ana beraman, mana beraman chiroyli qilib borib, akamsiz deb, ukamsiz deb chiroyli gapirib, xizmatini qildik. Erkaklar qiladigan ishni qildik. Ikkitim bitta qizim, bitta o'g'lim. Shu ishchilar bilan borib chiroyli qilib ishini qilib berdik. U aka jan nima ekan? Shu u haqoratlarni hisobga olsak, agar u nimadan chiqib ketgan bitta bola ekan-da, misol uchun xo'llanib ishladik-da endi. To'g'risi pulimizni berish biz o'zimizni haqqimiz talab qilsak, u shunaqa bir gaplar bilan nima qildi, endi uni gapirib bo'lmaydi-da. O'zini o'g'liga, bu qizni qizini ham tuhmat qildi. Meni o'g'lim bilan o'ynab yuribdimi deb. Bu gaplar bor, telefonlarda nimalari bor. Bor. Aka endi sizlarni, ukamsizlar chiroyli qilib sizlarni iltimos qildik, bizga yordam bering. Biz mana shuncha chiqib dehqonchilik ishlarini qilamiz, vaqtida pulimizni olamiz. Qora ishchi. Biz davlatni puliga qarab, davlatdan pul talab qilib o'tirmaymiz. O'zimizning kuchimiz bilan uydagi mana umr yo'ldoshimiz emizmi? Ashinga yordam bo'lsin deb biri ochidan o'lganidan emas. Ashu ro'zg'orga ro'zg'ori butun bo'lsin deb chiqamiz bola chaqamiz bilan. Ashuna qilib uy qilyapmiz, mashina olyapmiz. Davlatni puliga bolalarim pulini berarmikan, temir daftarga kiramizmikan deb qarab o'tirmaymiz. Harakat qilamiz. Uni o'rniga u gaplardan chiqqan bexotinimni ishlatmayman, senlarga o'xshab ko'chaga chiqarmayman. Ko'chaga biz g'ali yo jalabli qilgan emas. Chiroyli mashi aholi ayollar bilan ishlab halol pulimizni olgani chiqamiz. Biz davlatga ham yordamimiz bo'lyapti. Davlatdan nabaro biz uni pulini emas, bizni foydamiz tegyapti. Dehqonchilik qilib ularga yordamimiz tegyapti. Boya holat bo'yicha hisob yozib berasizlar menga. Brigadirlarimiz sizsiz, to'g'rimi? Hisob sizning rahbarisiz, boshlig'isiz, to'g'rimi? Mana bag' boshlig'i bo'lgan bo'lsa, o'zi javob beradi. 18 ga kirmagan bo'lsa, siz onasi sifatida siz uchimizga ham 18 ga to'ldi, uchimizga ham. Hozir bugun VIP sinovlari uchun bizga menga qaranglar, VIP sinovda bo'lsa, hozir murojaatingiz bo'yicha olaman. Aytishadi. Keyin olib kelasiz ash qizlarni, ishlagan odamlarni. Chunki meni 2023 yil falon kundan falon kungacha chek mahalla falon joyda mana qish qilganman deb aytib berish kerakda menga. Shu ukalarimizga murojaat qildik, rostdan murojaat qildik. Erta bahordan keldik, 15-20 ta odam keldik. Ayol qizlar misol uchun dehqonchilik shu akalar aka boring iltimos qildi, ishimizni qilib beringlar deb kuniga 80 mingdan
Doğru biz kışlak ayarlarımız, bizi kulumuz çıkıp 80 binden işlep, aşağı halka yardımımız teksin diye. Misal şu o pulunu biz ailege abaramız, rozgar uçun hareket kulemiz, ballarımızı okutuşumuz uçun. Misal şu bir de elimizde umur yoldaşımızda karab oturmayemiz, hareket kulemiz, davlat pulüge karab oturmayemiz. Kim bizge pul beredi, ballar pulu beredi, temir defterge kiremiz mi diye oturmayemiz, hareket kulemiz, halal topamız. Bazı bir ayollarga okşap misal barakası var ortalığa. Yani kelim maşette işlediğin bir somamızı vermedi. Şuna kadar hıyanlar kıldı. Kaçça muddat işlediğinde ne iş kıldı? Aynen. 20 gün işlediğin. Günlüğe 80 binden. 80 binden işlediğin 20 gün. Bana dehkançılı pomidor badrinlerini özümüz ekip, ipki alıp erkekçesi geç kıldık. Temir şatırlar var. Tomarda da ne iş olsa o şanı kıyasın. Muddatını kıldık. Temir şatırlarını neyem? Hatta ki oğul balığı kotarmaydı. Halatta özümüz ders ders kotarıp, aşı mehnatını kılıp verdik. Şimdi adamca insaf amsal ne bulardı? İnsaf buluş gereği. Ağzı 3 ay çabı oldu bana. 3 ay muddattan beri pulilerde vermeyordu. Sıra kayırlarına müracaat kıldıydı aşı meseleler. Kimlerine müracaat kıldıydı? Aşı Aktaçı'ya özünün nümesine bağırıp müracaat kıldık. Nümelerde Çeskevoy'a müracaat kıldık. Özünün uyuya bağırdık. İltimas kıldık. Mayet'e geldik. Aka pulumuzu versiz. Yani mehnetinizi nümel mehnet olsa kılıp veremiz dedik. Naka yaman gap yapırmadık. Lekin aka umumma çekereden çıkıp gitti. Uçeskoy'a müracaat kıyan ilerden ne madem cevap verdin? Ben koşulmayayım ben dedi, aralaşmayayım ben dedi. Yani silah müracaat ile kabul kılmadın mı? Yok yok kılmadı. Bu oldu halas. Biremem dedi da, ben kıyamette karşı dedi. Bu akaya keli ben, maşa ayolar için damazını kira kılıp kelemez. Geldik, akaya iltimas pulumuzu vereyim, o gudaylar uzun için çıkıp, bu kurslarga kiradı kızlarımız. Uza hareket kıladı. Kolindan kegenini kıl dedi, bir son vermeyim ben dedi. Xohlagan joyinga bor dedi. Biz endi misol uchun ayol deyik, nima biz bilan qayerga boramiz, kimga murojaat qilamiz? Ya'ni sizlarda ishlatgan odam, mana shu teplitsaning egasi aynan shu gaplarni gapirdi. Sizlar hech kimga nisbatan tuhmat qilmayapsizlar? Yo'q, yo'q, biz endi tuhmat qilgan vaqtimiz ham yo'q aka, biz doim ishlamaymiz. Mana hurmatli do'stlar, hozirgi paytda Asaka tumanida turibmiz, lekin mana o'shancha yonlanma ishchi bo'lib ishlagan mana shu issiqxonadagi insonni kutdik, umuman yo'q. Rahbarlarga chiqdik, hokimga chiqdik, hokimning telefoni o'chiq, mas'ul shaxslarni, mas'ul xodimlarni umuman telefoniga tushib bo'lmadi. Axborot xizmatiga necha marta bog'landik, axborot xizmati ham birortasiga ulanalmadi. Bu qanday tushunish kerak bu narsani? Umuman mana soat 10 bo'ldi soat, lekin hali ham birorta rahbar kelgan yo'q. 4 soatdan beri aloqaga chiqib yotibmiz. Buma birortasi kelgan yo'q. Mana ancha ishlatib, mana inson qadrini yerga toptagan mana shu issiqxonani egasi buma pulini bergan yo'q mashlarni. Mashlarni pulini bir ijobiy natija qilaylik, shu videoni chiqarmasdan mana shu yechimini topaylik degan maqsadda mana shu yerda qancha turdik. Lekin birorta rahbarlarimiz birortasi kelgan yo'q. Mana shu issiqxonani yurgizadigan va arendator deyapti. Arendator ishlatib-ishlatib bir necha odamlarni pulini bermas ekan. Buma chora ko'radimi odam? Bu davlat organlari chora ko'rishini so'raymiz. Mana ichki ishlar xodimiga, mana 102ga aloqaga chiqqanmiz. Vaqtida ichki ishlar organi profilaktika noziri yetib keldi. Mana shu yerda biz bilan qancha turgan bo'lsa, tirik yo'q. Mana nechta shu xodimlarga ulanishga harakat qildik. Nechta hokimiyat vakillariga ulanishga harakat qildik. Lekin birortasi umuman najot yo'q, boshqa yo'q. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, mana bechora odamlarni pulini yeb mana shu asha nima issiqxonaning egasi pulini bermasdan qanchadan beri sarson sargardon qilib yuribdi. Kim masalada nazoratga oladi? Kim bularga rahmi keladi mana shu odamlarga? Bu bormi? Haqiqat bormi bu Asaka tumanida? Haqiqat bo'lsa agarda mashlarni pulini olib beringlar. Qachongacha yugurib yuradi? O'zi kuniga 80 mingdan 160 ming, 200 ming, 150 ming, 600 ming pul xolos ekan o'zi. Shuncha ishlatib yurgan ekan. Shu pulga muhtojligi uchun bizga murojaat qilyapti. Bizni hech qanaqa manfaatdor joyimiz yo'q, bularga bulardan bir so'm pul evaziga xizmat qilganimiz yo'q. Rahmimiz kelgandan keldik. Asaka tuman hokimi Bekzod aka, bu masalaga o'zingiz nazoratga olib, bularni pulini ijobiy yechim qilib, pulini olib berishingizni so'rab qolamiz. Qachongacha bu oddiy odam ekan. Oddiy odamlarni himoyasiga o'tinglar, hurmatli rahbarlar, sizlardan iltimos. Bitta prezidentimizga kerak ekanda, prezidentimiz inson qadri ulug'lanish kerak deb bir necha bor selektorlarda gapiradi. Qachon nazorat qilasizlar? Qachon ijro qilasizlar prezidentimizning qarorini?
Prezidentimizni chiqarib turgan farmoyishlarni qachon ijro qilasizlar? Inson qadri ulug'lanadi deyapti. Mana soat 10 bo'ldi. Lekin hali ham mana Asaka tumanidan birorta rahbarlar yo'q. İnsan qadri ulug'lanadigan yil deya turgan bir paytda mana shu ahvol mana. 10 gacha bolalarini tashab, namozlarini qazo qilib, masjidda o'tirishibdi. Mana shu nimada? Issiqxonada mana ko'rsating mana. Qorong'i issiqxonada o'tirdik masjidda 10 gacha kutib. Qachongacha davom etish kerak bu holatlar? Bu masalaga o'zlarining huquqiy baholaringni berasizlar degan umiddamiz, hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlar. Qachongacha mana shunaqa qilsak, boshqa bechora odamlar qiynalishi kerak. Ochiqdan ochib turib aldab yuribdi bularni. Bundan tashqari biz eshitishimizga qaraganda bizga kelgan ma'lumotga ko'ra bu bitta bu odamlar bas ekan. Bunaqadan yana bir ancha bor ekan. Nechta odamning pulini ber, shu madkor odamlarni ishlatib turib, pulini bermas ekan bu. Issiqxonaning egasi.